assalomu alaykum hurmatli o'rganuvchilar bugungi mavzumuz kasrlar ustida amallar yaxshilab joylashib olishingizni so'rayman chunki bugungi mavzuimiz juda ham qiziq mavzu bo'lib o'tadi demak ketdik darsimizni boshlaymiz kasrlar ustida amallar dastlab birinchi bo'lib kasrning asosiy xossasiga to'xtalib o'tamiz kasrning asosiy xossasi bu nima bu kasrning sur'at va mahrajiga ayni bir sonni ko'paytirganimizda kasrning qiymati o'zgarmaydi ya'ni masalan a taqsim b kasr berilgan bo'lsa mana shu kasrga aynan bir xil sonni ya'ni m ni ko'paytirganimda bu kasrning qiymati o'zgarmas ekan ya'ni avvalgi kasrga teng kasr hosil bo'ladi mana shu kasrning asosiy xossasi deylik misol uchun bir taqsim ikki buni 5 sinfda o'rganib o'tdik bu yarimni ifodalardi to'g'rimi demak mana bu to'rtburchakni oladigan bo'lsak ikkiga bo'lib mana bu qismini oladigan bo'lsak bu ikkidan bir qismi bo'lar edi bu tushunarli mana shu kasr berilgan bo'lsa bunga aynan bitta sonni ko'paytirsam masalan suratiga ham uchni mahrajiga ham uchni ko'paytiradigan bo'lsam buning qiymati 3 taqsim olti ya'ni bu hozirgi hosil bo'lgan kasrimiz ham avvalgi mana shu bir taqsim ikki berilgan kasrga teng qiymat hosil bo'ladi bir taqsim ikki teng uch taqsim olti bu kasrlar o'zaro teng xuddi shunday bir taqsim ikki kasrimizga yettini ko'paytirsam bu teng bo'ladi yetti taqsim o'n to'rt bu kasrlar ham o'zaro teng demak menimcha tushunarli bo'ldi kasrning asosiy xossasi mana shu edi ya'ni yana bir qaytarib o'tamiz berilgan kasrga surat va mahrajiga aynan bitta sonni ko'paytirganimizda kasrning qiymati o'zgarmaydi de. demak buni formula tarzida ham yozib oldik hozir mana bu yozib o'tganlarimiz bu aynan bir kasrning turlicha yozilishi edi ana endi ba'zi bir misollarni ko'ramiz masalan besh taqsim yetti bu kasrni ikki xil o'qishimiz mumkin buni beshinchi sinfda o'tganmiz ya'ni yettidan besh yoki besh taqsim yetti deb o'qishimiz mumkin buni kimga qulay bo'lsa hamma xohlaganicha o'qishi mumkin demak mana shu kasrni qiymati o'zgarmagan holda to'rt xil shaklda yozing deyildi to'rt xil shaklda de. demak qiymatini o'zgartirmagan holda buni xohlagan sonimizga ko'paytirishimiz mumkin agar surat va mahrajini aynan bir xil songa ko'paytirsak xohlagancha buning qiymatini o'zgartirmasdan kasrlar hosil qilishimiz mumkin masalan deylik dastlab beshni ikkiga ko'paytiraman bu bo'ladi o'n taqsim o'n to'rt ana endi besh taqsim yettini to'rtga ko'paytiraman bu yerda bir narsaga e'tibor qaratasizlar surat va mahraji aynan bir songa ko'paytirilishi lozim agar bit suratini ikkiga mahrajini uchga ko'paytirsam buning qiymati o'zgarib ketadi shuning uchun ham surat va mahrajni aynan bitta songa ko'paytirganimizda uning qiymati o'zgarmaydi hozirgi mana bu o'n taqsim o'n to'rt bilan besh taqsim yetti kasrni agar hisoblab ko'radigan bo'lsak son qiymati ikkalasida ham bir xil chiqadi bu isbotlangan keyingisi besh taqsim yettini to'rtga ko'paytirdik bu yigirma 20 taqsim yigirma sakkiz va hokazo mana shunday ko'paytirib bajarib ishlab ketaverishimiz mumkin keyingi xossa kasrlarni qisqartirish bu juda ham oddiy kasrlarni qisqartirish bu misol masala ishlatganimizda ya'ni kasr bilan bog'liq misollarimizda juda ham ko'p uchraydi hozirgi video darsimizni yaxshilab o'rganib olsangiz bu keyinchalik sizda umuman muammo bo'lmaydi deylik masalan o'n taqsim o'n ikki mana shu kasr berilgan bu kasrni iloji boricha qisqarmaydigan shaklga olib kelish kerak hozir bu kasrimizni qisqartirsak bo'ladi kasrlarni qisqartirish degani o'zi umuman surat va mahrajini ikkalasini ham qanday songa bo'lish mumkin deyilgani masalan surati ham mahraji ham qanday songa bo'linadi buni agar o'ylab ko'rsangiz surat va mahraji ikkiga bo'linadi bularning buni bo'lsak 5 taqsim olti hosil bo'lar ekan biz o'tgan darsimizda ekup va ekok mavzusini o'tgan edik bugungi darsimiz uchun bular juda ham qo'l keladi umid qilamanki eku va ekok mavzusini yaxshi o'zlashtirib olgansiz agar yaxshi o'zlashtirmagan bo'lsangiz bugungi mavzumuz anchalik qiyin bo'lishi mumkin demak boshladik kasrlarni qisqartirishda biz eku bdan foydalanar ekanmiz qisqartirish uchun masalan xohlagan kasr berildi a va b kasr berildi buni qisqartirishim uchun a va b sonlarining e kubini topaman e kub a va b mana shundagi son qiymat qandaydir s son chiqqan bo'lsa mana shu s son mana shu berilgan kasrni qisqartiradigan ya'ni bo'lishi mumkin bo'lgan son chiqadi keling mana bu o'n taqsim o'n ikki kasrni qisqartirib ko'raylik e kob o'n va o'n ikki sonlari uchun e kobni hisoblashimiz o'tgan darsda qanday hisoblashni o'rganib oldik buning uchun ularni yoyilmasini yozib olaman o'n degani ikki ko'paytirilgan besh o'n ikki deganisi ikkining ikkinchisi ko'paytirilgan uch to'g'ri yozdimmi mana shu tartibda yozilar edi eki buni hisoblash uchun ikkalasida ham bor sonlarning darajasi kichigini olar edim to'g'rimi ana endi bu sonlarda ikkalasida ham borlari ikkiga e'tibor beramiz ikki ikkalasida ham bor ekan mana darajasi kichigiga qaraydigan bo'lsak darajasi kichigi ikkining o'zi ekan yana boshqa sonlar bormi ikkalasida ham umumiy bo'lgan yo'q uch bittasida bor bittasida yo'q besh bittasida bor ikkinchisida yo'q ekan demak bu sonlarning e kubi ikkiga teng ekan hozirgina ko'rib o'tganimizdek mana ikkiga bo'lgan edik demak to'g'ri topgan ekanmiz yana bitta misol ko'ramiz keling yigirma yetti taqsim qirq sakkiz mana shu kasrimizni qisqarish qisqarmasligini bilish uchun bu sonlarning e kubini topaman e kub yigirma sonlari uchun 27 ni yoyilmasini yozib olaman 27 teng 3 ning kubi ya'ni 3 uchning uchinchi darajasi qirq sakkiz esa ikkining to'rtinchi darajasi ko'paytirilgan 3 degani demak bu yerga e'tibor beradigan bo'lsak ikkalasida ham bor sonlar bu 3 ga teng ekan ya'ni 3 ikkalasida ham umumiy uchning darajasi kichigiga qaraydigan bo'lsam bu bo uchning birinchi darajasi bu uchning o'zi bundan ko'rinib turibdiki tü yigirma yetti taqsim qirq sakkiz kasrimiz uchga qisqartirish mumkin ekan ya'ni surat va mahrajini uchga bo'laman yigirma yettini uchga bo'lsam to'qqiztadan qirq sakkizni uchga bo'lsam o'n oltitadan mana do'stlar kasrlarni qisqartirish mavzusini ham ancha muncha o'rganib oldik buni yana ham mustahkamlash uchun keling yana bir misol ishlaymiz mayli masalan nechi deylik bir yuz sakkiz va ikki yuz ellik olti sonlarini qisqartiring buning uchun nima qilamiz ekan ha to'g'ri topdingiz bularning e hisoblab olaman bir va 256 sonlarining e kubini hisoblayman xo'sh demak bir sonini tub ko'paytuvchilarga ajrataman bir bu 2 ning ikkinchisi ko'paytirilgan 3 ning uchinchisi mana shu ko'rinishga ega bo'lar edi ya'ni 27 ko'paytirilgan 4. menimcha to'g'ri bo'ldi Xo'p, davom etamiz 256 esa 2 ning 8 ikkining darajasiga to'g'ri kelar ekan bu yerda ikkalasida ham umumiylari 2. ekan ikkining darajasi kichigini qarayman ikkining darajasi kichigi bu ikkining ikkinchi darajasi bu kasrni 4 ga qisqartirish mumkin ikkining ikkinchi darajasi 4 ga teng 108 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsam bu 27 taqsim 256 ni 4 ga bo'laman bu bo'ladi 64 ga to'g'ri keladi bu kasrimizni qisqartirishni o'rganib ham oldik yana bir narsa aytishingiz mumkin siz kasrlarni hozir qisqartirayotganimizda ularning qiymati o'zgarmaydimi deyishingiz mumkin yo'q o'zgarmaydi birinchi xossamiz qandayde kasrning surat va mahrajini bir xil natural songa ko'paytirsak uning qiymati o'zgarmaydi xuddi shunday kasrlarni qisqartirishda ham kasrning surat va mahrajini aynan bir xil natural songa bo'lganimizda uning qiymati o'zgarmaydi keling buni endi misollarda ko'rib o'tamiz kasrlarni qisqartirishning turli xil usullari bor hozir sizlar bilan faqatgina bitta usulni ko'rdik endi boshqa usullarni ham ko'rib o'tamiz ketdik unda uch ko'paytirilgan besh taqsim sakkiz ko'paytirilgan uch mana shu kasr berilgan bo'lsin demak bu kasrni qisqartirishim uchun yana kasrning asosiy xossasiga qaytaman kasrni surat va mahrajini aynan bir xil natural songa bo'lganimizda uning qiymati o'zgarmaydi kasrning asosiy xossasi mana shu edi buni qayta qayta qaytaraveramiz kayta endi mana shu xossadan juda ham ko'p foydalanamiz chunki bu juda yam muhim va mana shu xossadan uch ko'paytirilgan besh taqsim sakkiz ko'paytirilgan uch mana shu kasrni qisqartirishda foydalanishimiz mumkin bunga e'tibor beramiz kasrning suratida ham mahrajida ham uch sonlari qatnashgan kasrni uchga qisqartirishimiz mumkin ekan chunki kasrning surat va mahrajini aynan bir xil songa qisqartirganimizda uning qiymati o'zgarmaydi de degan xossa bor shunga asosan bu uchlarni qisqartirib yuborishimiz mumkin agar buni isbotlaydigan bo'lsak uch ko'paytirilgan besh sakkiz ko'paytirilgan uch buni ko'paytirishning asosiy xossasi bor edi ya'ni ko'paytuvchilarning o'rnini almashtirganimiz bilan ularning qiymati o'zgarmaydi ya'ni ko'paytirilgan 5 ni beş 5 ko'paytirilgan 3 deb yozib olishim ham mumkin mahrajni esa o'z holicha qoldiraman mana bu yerga e'tibor berasizlar 5 ko'paytirilgan 3, 8 ko'paytirilgan 3. Üç. 3 lar bu yerda mana shu ko'paytmani agar ajratib yozib oladigan bo'lsam 5 taqsim sakkiz ko'paytirilgan 3 taqsim uch mana shunday qilib ajratib oladigan bo'lsam buni nega bunda yozib oldik deyishingiz mumkin buni kasrlarni ko'paytirish mavzusida yana ham chuqurroq o'rganib olamiz hozir esa bu hozirgi qisqartirishni isbotlash uchun mana shu xossadan foydalanib turamiz demak kasrlarni alohida alohida yozib olaman mana bunday ko'paytirish qilib ya'ni 5 taqsim sakkiz ko'paytirilgan 3 taqsim uch mana mana bu yerdan bo'lib tomonini bitta kasr bu tomonni bitta kasr qilib yozib oldim ana endi hisoblaydigan bo'lsak besh taqsim sakkizni o'zini yozib olaman ko'paytirish uchni uchga bo'lganimizda bir bu besh taqsim sakkizni beryapti ekan ko'rib turganingizdek hozirgi mana bu qisqartirganimiz o'z isbotini topdi sakkiz ko'paytirilgan ikki ko'paytirilgan besh taqsim ikki ko'paytirilgan uch ko'paytirilgan yetti mana shu kasrni qisqartiring deb savol berildi kasrni qisqartirishimiz mumkin bo'lgan qiymati ikkiga qaraymiz ikki surat va mahrajda ham bor ekan ikkilarni qisqartirib yuborishimiz mumkin ekan sakkiz ko'paytirilgan besh taqsim uch ko'paytirilgan yetti deyman buning son qiymatini hisoblaydigan bo'lsak besh karra sakkiz qirq taqsim uch karra yetti yigirma bir ko'rib turganingizdek bu noto'g'ri kasrga aylanib qoldi noto'g'ri kasrni aralash songa almashtirib qo'yishim ham mumkin buni hisoblaydigan bo'lsak bir butun yigirma birdan nechi bo'ladi o'n to'qqizga teng davom etamiz mana bir nechta misollar berildi bularning qiymatini topsak dastlab bularni qisqartirib son qiymatini topar ekanmiz birinchi songa qaraymiz o'n besh taqsim ellik besh buni qisqartirishimiz uchun o'n besh va ellik besh sonlarining e kubini topar edik to'g'rimi e deyman eng ko'p o'n besh va ellik besh sonlari uchun ularni to'p ko'paytuvchiga ajratib olaman o'n besh degani bu uch ko'paytirilgan besh ellik besh esa besh ko'paytirilgan o'n bir bo'lib ajralar ekan bularning eng hisoblasam umumiy sonlarga qarayman umumiylari faqatgina besh ekan bularni beshga qisqartirishim mumkin o'n besh taqsim ellik besh sonini beshga qisqartiraman buni hisoblaydigan bo'lsak uch taqsim o'n bir kelib chiqar ekan ikkinchi songa qaraymiz o'ttiz ikki taqsim qirq bularning ham e hisoblab olaman e hisoblash uchun to'p ko'paytuvchiga ajrataman o'ttiz ikki va qirq sonlarini to'p ko'paytuvchiga ajratadigan bo'lsam bu degani ikkining beshinchisi qirq esa besh karra sakkiz deb bo'lib oladigan bo'lsak buni ikkining uchinchisi ko'paytirilgan besh bo'ladi endi bularning umumiysiga qarayman umumiy faqatgina ikki bor ekan demak darajasi kichigini olaman ikkining uchinchi darajasi ya'ni sakkiz bu kasrni sakkizga bo'lar ekanman sakkizga bo'ladigan bo'lsak bu to'rt taqsim besh mana birramaz, bu yerlarga e'tibor beramiz bu kasrning qisqarmas holati ya'ni kasr oxirigacha mana shu holatga kelyapti bundan buyog'iga u qisqarmaydi yetmish ikki taqsim oltmish soniga qarayman buni ham qisqartirishimiz uchun buning e kubini hisoblab olaman yetmish ikki va oltmish sonlari uchun yetmish ikkini ajrataman bu ikkining uchinchi darajasi ko'paytirilgan uchning ikkinchi darajasi bo'ladi oltmish esa ikkining ikkinchi darajasi ko'paytirilgan uch ko'paytirilgan besh mana shu tartibda ajraladi buning umumiy ko'paytiruvchilariga e'tibor bersak bu ikkining past darajasi ikkining ikkinchi darajasi ko'paytirilgan uchga qaraymiz uch ham ikkalasida ham qatnashgan ekan demak darajasi kichigi uchning birinchi darajasi buni hisoblaydigan bo'lsak o'n ikki yetmish ikki va oltmish sonlarini o'n ikkiga bo'lishim mumkin ekan yetmish ikki bo'lingan o'n ikki taqsim oltmish bo'lingan o'n ikki buni bo'ladigan bo'lsak bu olti taqsim besh buni aralash son ko'rinishida ifodalayman bu bir butun beshdan bir hosil bo'ladi qirq besh minus o'n besh taqsim uch ko'paytirilgan o'n uch plyus olti dastlab hisoblab olaman keyin esa qisqartiraman qirq beshdan o'n beshni ayirsak o'ttiz taqsim uchga o'n uchni ko'paytiraman o'ttiz to'qqiz plyus olti bu o'ttiz taqsim qirq besh endi buni qisqartirishim mumkin e ko'p o'ttiz va qirq besh sonlari uchun o'ttizni ajratib olaman o'ttiz degani ikki ko'paytirilgan uch ko'paytirilgan besh qirq besh esa uchning ikkinchi darajasi ko'paytirilgan besh tarzda to'p ko'paytiruvchiga ajralar ekan demak bularning umumiy ko'paytiruvchilari uchga qarayman uch ikkalasida ham umumiy ekan uchning darajasi kichigi uchning birinchi darajasi va beshni ham olaman o'n besh soniga qisqartirishi mumkin ekan bu sonlarning e kubi o'n beshga teng qisqartiradigan bo'lsam ikki taqsim uch hosil bo'ldi va so'nggi misolimiz mana bu kasrga diqqat qilamiz ko'paytirilgan yetti ko'paytirilgan uch ko'paytirilgan besh taqsim to'rt ko'paytirilgan uch ko'paytirilgan o'n ko'paytirilgan yetti mana shu kasr berilgan bu kasrni qisqartirishimiz so'ralyapti bu yerga <laughs> ko'paytiruvchilar tayyor o'zi ajralib turibdi bularni surat va mahrajda bor kasrlarni shundoqqina qisqartirib yuborishimiz mumkin dastlab qarayman 3 soni surat va mahrajda ham qatnashgan demak buni qisqartirishim mumkin yettiga ham qarayman 7 ham surat va mahrajda qatnashgan bularni kasrning asosiy xossasidan foydalanib qisqartirib yuborishim mumkin qolgan sonlarni yozib olaman 2 ko'paytirilgan 5 taqsim to'rt ko'paytirilgan o'n bu sonlarni ham qisqartirishimiz mumkin buning uchun esa bularni yoyilmasini yozib olamiz ikki ko'paytirilgan besh taqsim to'rtni o'z holicha qoldiramiz to'rt bizga shart emas o'nni yoyilmasini yozib olamiz ikki ko'paytirilgan besh tarzda yozsak bu suratdagi besh va ikki bilan qisqarib ketar ekan suratda bir qoldi bir taqsim to'rt soni qoldi demak ko'rib turibsiz mana shunday katta kasrdan bir taqsim to'rt hosil bo'lib qoldi oxirida juda ham qiziq joyga yetib keldik kasrlarni umumiy mahrajga keltirish haqida gaplashamiz boshladik kasrlarni umumiy mahrajga keltirish o'tgan mavzularimizda ma'lumki bir xil mahrajli kasrlarni qo'shish va ayirishni ko'rib o'tgan edik masalan a taqsim b plyus c taqsim b ko'rinishida ega kasrlarni qo'shishda suratlarni qo'shib qo'yib mahrajning o'zini yozar edik to'g'rimi bu bir xil mahrajli kasrlarni qo'shish edi ana endi xuddi shunday har xil mahrajli kasrlar kelsa qanday ishlar ekanmiz a taqsim b plus s taqsim d kasr keldi buni qanday qo'shamiz buning mahrajlari bir xil emas ya'ni bularni a plyus s plyus taqsim b ya ki, d deb qo'yolmaymiz yoki b yoki d qaysi birini yozamiz buni hozirgi mavzumuzdan bilib olar ekanmiz kasrlarni umumiy mahrajga keltirish kasrlarni umumiy mahrajga keltirish o'zi nima uchun kerak ya'ni har xil mahrajli kasrlarni qo'shish uchun kerak bizga masalan 3 taqsim to'rt va 12 ikki taqsim o'n sonlarini mana shu kasrlarni qo'shishim kerak buni qanday uddalayman biz o'tgan mavzularimizda ma'lumki biz faqatgina bir xil makhrajga ega kasrlarni qo'shishni o'rgangan edik bugungi mavzumuzda endi har xil makhrajli kasrlarni qo'shishni ham o'rganib olar ekanmiz bu bizga taqqoslashda va sonlarni har xil makhrajli kasrlarni qo'shishda kerak bo'lar ekan kasrlarni umumiy makhrajga keltirish bu kasrlarni bir xil ulushlarda ifodalashdir kasrlarni umumiy mahrajga keltirish bu kasrlarni bir xil ulushlarda ifodalashdir 12 ikki taqsim o'n va 3 taqsim to'rt hozirgina yozgan kasrimizni yozib olaman bu kasrlarni taqqoslang desa siz buni qanday taqqoslagan bo'lar edingiz bularni taqqoslay olmayman, to'g'rimi chunki bular har xil ulushlarda turibdi bularni taqqoslashim uchun bularni bir xil ulushlarda ifodalab olishim kerak ekan ana endi bir xil ulushlarda ifodalab olishim uchun diqqat qilamiz shu yerga demak mavzumizning eng qaynoq kulminatsion nuqtasiga yetib keldik kasrlarning kasrlarni umumiy mahrajga keltirish uchun ularning mahrajlarini e ku kni topaman berilgan kasr mahrajlarining ekogini hisoblayman o'n besh va to'rt sonlari uchun ekukni hisoblayman ekokni hisoblash barchamizga ma'lum o'tgan darsimizda buni ko'rib o'tdik o'n besh va to'rt sonlarini to'p ko'paytiruvchilar ajratib olamin o'n besh bu uch ko'paytirilgan besh to'rt esa ikkining ikkinchi darajasi bu yerga e'tibor beradigan bo'lsak bu yerda umumiylikning o'zi yo'q demak ikkalasida ham qatnashgan ko'paytiruvchini topa olmas ekanmiz shuning uchun ekukni hisoblayman ekukda bizga farqi yo'q ya'ni umumiy bo'lsa ham umumiy bo'lmasa ham ekukni hisoblash muammo bo'lmaydi demak umumiy ikkalasida ham bir xil ko'paytuvchi bo'lmaganligi uchun ikkalasidagi ko'paytuvchilarni ham barchasini olaman ekan ikkining ikkinchi darajasi ko'paytirilgan uch ko'paytirilgan besh demak o'n beshni to'rtga ko'paytiraman bu oltmish degani ya'ni mana shu ikkala kasrimiz uchun oltmish umumiy mahraj ekan bu kasrlarimizni oltmishga keltirib olaman ya'ni mahrajlarini e'tibor beramiz faqatgina mahrajini oltmishga keltirib olaman buning uchun birinchi kasrimizni to'rtga ko'paytiraman surat va mahrajni ham to'rtga ko'paytiraman faqat mahrajni emas ikkinchi kasrimizni oltmishga keltirish uchun o'n beshga ko'paytiraman surat va mahrajni chunki mana shunday qilsam ularning qiymatini o'zgartirmagan holda faqatgina ikkalasini ham bir xil ulushda ifodalab olgan bo'laman qirq sakkiz taqsim oltmish va qirq besh taqsim oltmish ana endi bu sonlarni bemalol taqqoslashimiz ham bular ustida amal bajarishimiz ham mumkin ekan o'n ikki taqsim o'n besh berilgan dastlabki kasrimiz bu kasrdan katta ekan kasrlarni umumiy mahraj keltirishni ham bilib oldik ana endi ba'zi bir misollarni ko'rib o'tamiz masalan uch taqsim yetti va yigirma bir taqsim o'n ikki mana shu kasrlar berilgan bular ustida amal bajarishim uchun ularni umumiy mahrajiga keltirib olaman ya'ni bir xil ulushlarda ifodalab olaman hozirgina ko'rib o'tganimizdek mahrajlarini bir xil qilib olaman mahrajini bir xil qilib olishim uchun mahrajlarining ekugini topaman yetti va o'n ikki sonlari uchun ekuk e'tibor beramiz do'stlar yetti ko'paytirilgan bir o'n ikki esa uch ko'paytirilgan ikkining ikkinchi darajasi bu yerda ham umumiylikning o'zi yo'q ekan demak ikkalasini o'zaro ko'paytirib qo'yaman yettini 12 ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak 84 to'rt adashmasam to'g'rimi ana endi davom etamiz bu sonlar uchun umumiy maxraj 84 ekan 84 ga e keltirish uchun bularni nechiga ko'paytiraman buni 84 ga e keltirish uchun 12 ga e ko'paytiraman surat va maxrajini. ikkinchi kasrimizni esa 7 ga e ko'paytiraman hisoblaymiz bu 36 e taqsim 84 e va 21 ni e 7 ga e ko'paytiradigan bo'lsam bir yuz qirq yetti soni xo hosil bo'ldi mahraji esa sakson to'rt ana endi bemalol bular ustida amallar bajarishim mumkin ya'ni umumiy mahrajiga keltirib oldik bizga uchta misol berildi mana shu uchta misolni umumiy mahrajga keltirib olamiz birinchi misolimizga qaraymiz to'rt taqsim yigirma besh va to'qqiz taqsim o'n kassalari berilgan bu kassalarni umumiy mahrajgi keltirish uchun bularning ekugini ya'ni mahrajlarining ekugini hisoblayman yigirma besh va o'n sonlar uchun ekukni hisoblayman yigirma beshni ko'paytuvuvchiga ajratsak bu beshning ikkinchi darajasi o'nni ajratadigan bo'lsak ikki ko'paytirilgan besh ekukni hisoblayman ekuk demak bularda ya'ni ikkalasida umumi bu, umumi ham umumiy bo'lgan ko'paytuvchilarning darajasi balandini olar edim bu beshning ikkinchisi va ikkalasida ham umumiy bo'lmagan ko'paytuvchilarni ham olaman demak bu nechiga teng bo'lar ekan yigirma beshni ikkiga ko'paytirsak bu ellik ya'ni umumiy mahraj mana shu ikkala kasrimiz uchun ellikka keltirib olaman ekan demak ellikka keltirish uchun buni ikkiga surat va mahrajni ikkinchi kasrni esa beshga ko'paytiraman endi esa bularni hisoblaymiz sakkiz taqsim ellik va qirq besh taqsim ellik mana umumiy mahrajiga yani ham keltirib oldik ana endi ikkinchi kasrga e'tibor qaratamiz olti va to'qqiz sonlari uchun ekukni hisoblayman olti degani bu ikki ko'paytirilgan uch to'qqiz esa uchning ikkinchi darajasi ekukni hisoblaydigan bo'lsak ekuk teng ikkalasida ham borlari uch bor ekan uchning ikkinchi darajasini olamiz va ikkining o'zini ham buni hisoblaydigan bo'lsak bu o'n sakkiz ya'ni bu kasrlarimiz uchun umumiy mahraj o'n sakkiz ekan demak bularni o'n sakkizga keltirib olaman buning uchun birinchi kasrning surat va mahrajini uchga ko'paytiraman ikkinchi kasrning surat va mahrajini ikkiga ko'paytiraman bunda bizda o'n besh taqsim o'n sakkiz va sakkiz taqsim o'n sakkiz kasrlari hosil bo'ldi ana endi uchinchi kasrga e'tibor beramiz yetti taqsim ellik ikki va o'n bir taqsim ikki yuz oltmish bu sonlarning ekogini hisoblab olaman ekok ellik ikki va ellik ikki va ikki yuz oltmish sonlarini to'p ko'paytuvchilarga ajratib olaman ikkining ikkinchi darajasi ikki yuz oltmishni esa ajratib olamiz ikki yuz oltmish bu to'p ko'paytuvchilarga ajratib oldik demak ekuni hisoblaydigan bo'lsak ikkalasida ham umumiylari ikkining ikkinchi darajasi ikkalasida ham umumiy ekan va o'n uch sonlari ham umumiy ekan va beshning o'zi ham olyapti buni beshni ham olamiz hisoblaydigan bo'lsak ikkining ikkinchisi ko'paytirilgan o'n uch ko'paytirilgan besh ya'ni buni e'tibor beradigan bo'lsak bu ikkinchi -nice berilgan sonimizning aynan tub ko'paytiruvchilariga to'g'ri kelib qolyapti bu kasrlar uchun umumiy mahraj ikki yuz oltmishning o'zi ekan ellik ikkini ikki yuz oltmishga keltirishim uchun buni beshga ko'paytirsam ikki yuz oltmishga teng bo'lar ekan hisoblaymiz 5 yetti o'ttiz besh taqsim ikki yuz oltmish va o'n bir taqsim ikki demak ikkinchi kasrning o'z holicha qoldirdik mana do'stlar umumiy mahrajga keltirish mavzusi ham mana shulardan iborat edi ana endi bemalol bu kasrlar ustida amallar bajarishimiz mumkin qo'shish ayirishni aytib o'tmadim buni keyingi mavzularimizda batafsilroq to'xtalib o'tishimiz mumkin eslatib o'taman bugungi mavzumizda dastlab birinchi bo'lib kasrning asosiy xossasini ko'rib o'tdik bu qanday edi kasrning asosiy xossasi surat va mahrajni aynan bir xil songa ko'paytirsam yoki bo'lsam kasrning qiymati o'zgarmaydi ikkinchi qoidamiz kasrlarni qisqartirish edi kasrlarni qisqartirish uchun ularning surat va mahrajini ekubini topib olar edim kasrlarni umumiy mahrajga keltirishda esa berilgan kasrlarning ekugini topib ularni ko'paytirar edim ya'ni mana shu songa kelguncha demak bugungi mavzumiz mana shulardan iborat agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa bemalol bizdan so'rashingiz mumkin hozircha xayr salomato'n